Bunday kutar, bunday kutar. Nima ko'zing yumasa, ichinga kirsa nima qildi? Stop, qaq. Yo'l bo'lsin. Qaq ketyapsan. MTV showga. Qanaqa MTV show bugun bo'lmaydi. Davay, hayda. Qanaqa bo'lmaydi bugun? Men efirim bor, oching kirib ketishim kerak. O'ta malika, kim bo'lsang ham oting nima edi? Miras Salmanov raqtir. Qanaqa aloqa rejissyorni kirgizmadingmi? Yaxshisan. Nima deysan? Men efirim bor, kirib ketishim kerak, voy. Bugun bo'lmaydi efir, tepada. Xo'va yaxshimi? Vaqt to'lmang, men kirib ketishim kerak, kutib turibman. Kim bo'lsang ham hayda ishingni qil deyapman senga. O'rganib oldik hamman, galstok kelaman kirgizib. O'ta naqa. Ana, mirshakarni kirgizmadim. Fitlarni yo'q, o'zimiz olamiz, o'zimiz video ishib olamiz. Udar bo'ladi, reyting birinchi bizardiki bo'ladi. Bunday tur, bunday tur. Qachon ulg'o, sintirg'i, vo vremya. Хорошо. Qanday kirardi bunga? MTV Show! Tomoshabinlar, milliy telekanalda MTV Show dasturi, Kamina Mirchagarov Fayzullayev va bugun bizda yana premyera. Biz sizlarni har hafta yangi boshlovchi bilan xursand qilishga qaror qilganga o'xshaymiz. Yaxshi kayfiyat bilan kutib olasiz degan umiddamiz. Elyor Ahmedov. Assalomu alaykum azizlar, barcha-barchaga a'lo kayfiyat tilab qolamiz. Mirchagar aka, bilasizmi, bugun ham a'lo kayfiyatda MTV Show dasturini o'tkazamiz. Bu majburiyatmi? Bu majburiyat emas, bu shart. Bu shart. Demak, hayotda xursand bo'lishga sabablar yetarlicha. O'shalardan yana biri deb umid qilamiz. MTV Show boshladik. Mazza qiling, marhamat, siz joy bering. Mirshakar aka, labbay. Yaxshimisiz? Maylimi, keyin so'rashvorsak, hozir. Yo, hozir shundan boshlaylik, keling. Bo'ldi, yaxshi, rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kayfiyatingiz yaxshimi? To'g'risini aytsam, ozgina mazam yo'q. Studiyada nima kamchilik qoldi siz uchun? Yaxshi, yana bitta boshlovchi. Demak, yo'q, hammasi zo'r. Hammasi yetarli, yangiliklar bor. Demak, MTV Show yaxshi kayfiyatda, a'lo darajada o'tadi degan umiddamiz. Diqqat. WhatsApp dasturi 30 milliondan ortiq foydalanuvchisini yo'qotdi. Nimaga? Chunki hamma Telegramga o'tib ketdi. Yo'q, uning uchun emas. To'g'ri savol, nimaga? WhatsApp dasturi Facebook tomonidan sotib olingan edi va yaqinda xabar berishdi. Endilikda WhatsApp foydalanuvchilar haqidagi ma'lumotlarni Facebookga beradigan bo'pti. Bu juda ham norozilik bilan qabul qilindi foydalanuvchilar tomonidan, chunki hech kim xohlamaydi u haqidagi ma'lumotlarni yana kimgadir berilishini. Natijada 30 milliondan ortiq foydalanuvchi WhatsAppni tark etdi. Bu esa o'z navbatida qaysi messenjerni o'sishiga olib keldi? Telegram ko'chasida bayram. Telegram ko'chasida bayram hozir. Lekin bu bayram ham uzoqqa cho'zilmadi, sababiki Telegramni App Store'dan o'chirishmoqchi. AQShda faoliyat yurituvchi notijorat tashkilot Xavfsiz internet koalitsiyasi Apple kompaniyasidan Telegram messenjerini App Store'dan o'chirib tashlashni talab qilmoqda. Chunki nimaga endi WhatsApp ma'lumotlarni beradi, Telegram bermas ekan yoki o'chirib tashlash kerak uni ham. Nafaqat App Store'dan, yana bitta xuddi shunaqa ariza chiqarilgan. Aynan shu tashkilot tomonidan Telegram'ni Play Market'dan ham olib tashlash borasida. Bu hali sud bo'lish kerak, sudda Pavel Durov. Hali oydinlashtirishadi. Sudda Pavel Durov kelib uzr, bosh qaytarilmaydi desa, balki qolar. Lekin hozircha shunaqa gaplar, WhatsAppda 30 million odam ketdi, Telegramga o'tishdi. Telegram kanallardagi reklama miqdori esa ortib boryapti. Shuning uchun. Mirshakar aka, menda ham yangilik bor. Xo'sh, 1-fevraldan boshlab qog'oz ko'rinishdagi oylik yo'l chiptalari sotuvga chiqarilmaydi. Nimaga? Shuni mana o'qib hayron qoldim. Ishxonaga qanaqa qilib kirish mumkin yokida o'zi faoliyat yuritadigan korxonaga? Birinchidan, siz ishxonaga kiradigan qog'oz ruxsatnoma bilan avtobusga ko'rsatadigan qog'oz boshqa qog'ozlar farqiga borib olish kerak. Ikkalasida ikki xil yozuv bor. Tosh shahar trans bilan Milliy telekanal boshqa harflar bilan yoziladi.
Va ikkalasidan ham C yo'q. Ikkalasidan ham C yo'q. O'rganmasa bo'ladi bu narsani. Yaxshi o'qituvchi chiqargan lekin. Lekin oylik yo'l chiptasi o'rniga men ham eshitgandek bo'ldim uni. Oylik yo'l chiptasi o'rniga endilikda siz 5 kundan 30 kungacha bo'lgan oylik chiptalar elektron kartasini sotib olishingiz mumkin. Bu yaxshi o'zgarishlar tomonga qo'yilgan yana bir qadam. Endi uyda janjallar bo'lmaydi. Xotin prezidentni yubsan. Shekar aka. Xo'sh, bugungi dasturimiz qahramoni, mehmoni kim? Nimaga shoshasiz, Elyor? Ozgina gaplashib o'tiraylik, bir yig'ilamiz. Hali siz bilan yana ko'rishamizmi, yo'qmi? Yo, unaqa niyat qilmang. Yaxshi niyat qiling. Yaxshi niyat, yaxshi niyat yarim mol deysiz. Yaxshi niyat yarim mol, boriga baraka degandek. To'g'ri, to'g'ri. Bugungi dasturimiz mehmoni ham aynan mana shu so'zlarni aytgandan keyin bevosita ko'z oldingizga keladigan inson. Avvalambor aktyor, teleboshlovchi va shunchaki juda ham iste'dodli inson Dilshod Mirzamurodov MTV Show dasturida. Marhamat. Как ты думаешь, кто такой Дильшот Мирзамуродов? Танир экан. А, башарин кулгили демоқсиз, а? Йўқ, агар қоласин пап қиламиз, дирлатиб ўрамиз. Қормаңлар, икки. Нима қиласизлар? Ташкентга барамиз. Assalomu alaykum. Nahotki, nahotki. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham nahotki. MTV ga chaqirishdi, chaqirishdi. Nahotki. Yo, siz hozir meni hamma gaplarimni olib qo'ydingiz-da? Men xafa bo'lmoqchi edim, shuncha chaqirdik, nimaga kelmayapsiz? Yo, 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 bu yolg'on, bu yolg'on. Birinchi marta bir mana MTV ochilganiga qancha bo'ldi? Nima deganingiz? Birinchi ilk bu yolg'on degani qayerda ko'rgansiz televizordan yolg'on gapirgan? Ha, o'rtoqlar. Aytaman mana. Nuqul yosh bolalarni ko'rsatuvga chaqirishadi. Nima masalan? Kids show-mi? MTV Show Kids. Ha, faqat men aytdim, zarur sizga chaqiringlar bir mirshakar bilan shakarlashaylik, gaplashaylik. To'g'rimi? Ozgina hangoma qilaylik. Bemalol. Kim zo'r bo'lganingiz? Sal gendirlar turarkanlar lekin. Gap yo'q, bo'ladigan. Bu hali boshlanishi. Yo'q. 50 tagacha kelishganmiz. Ha, 50 ta g'irratdik. Olasan bo'lmasa yo'q. Xohlasangiz kutib turamiz, 50 tasini chalib olishadi, kim bemalol gaplashamiz. Yo'q, agar xohlasang pap qilamiz, dirlab turamiz. Boshlandi, savdo boshlandi. Boshlandi. Avvalambor rahmat, kujonim. Bu yoq kishim Elyorbek, ko'rdim, hozir kuzatib o'tirdim. Haqiqatan ham juda ajoyib boshlovchi. Ko'rdim. Bugun birinchi marta bular ham. İlk marta. İlk marta. Birga keldik biz ikkalamiz MTV. Yo'q. Ha. Sizni taklif etdik, bular o'zlari keldilar, kesan shodik. Albatta bu hazil degan joyni aytib qo'yish bir shekilli. Yo'q, hazil bo'lsa aytaman. Faqat vaqtinchalikmi yo'q, o'tiradilarmi keyin? Endi bu sizga bog'liq. Agar oxirida xafa bo'lib chiqib ketsangiz, demak, birga ketasizlar. Demak, Dilshodga kamchilik yo'q. Yo'q, choy poy ichmaysizmi? Ha, yo'q, normal, hammasi. Etib turarsiz. Bizga lagan bardorlar kerak emas. Yoshdagi sharoit yaratish kerak. Albatta. Talanti bor, ijodi bor bo'lsa yaratish kerak. Endi bu yoqishim ko'ramiz endi. Hozir bir qarashda bilib bo'lmayapti. Lekin men NT show'ni ko'rib boraman. To'g'risini aytaman. Rahmat. Chunki bu show boshida chiqqanda men o'zim ko'rardim. O'tirib o'shanda aytardim. Men bizni chaqirmaydi. Biz balkim boshqa kanalda ishlaganimiz uchunmi? Nimaga shunaqa derdim. Lekin mana taqdir taqazosi bilan juda boshim ko'kka yetdi. Men ham juda ham xursandman. Juda ham xursand bo'ldim chaqirganingizga. Juda ham xursandman. Sen nimadir turibgan jon, bo'lmasa qolib ketding. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Endi mirshakar ekan. O'zini ko'rsating kerak. O'zingizni yaxshi bilasiz mirshakar ekanmi? Birinchi savol. Nimaga? Nimaga meni nomerim chiqmaydi? To'g'ri, to'g'ri. Nimaga sizlardan meni nomerim chiqmadi? Shuncha mashina berdinglar, to'g'rimi? Yo'q, siz bundoq qaraganda mashina kerak odamga o'xshamaysiz-da? Yo'q, yalak to'g'ri. Tan olish kerak, kerak emas. Biz oilaviy jo'natdik, nomerimiz chiqmaydi degan savollar haligacha bormi, yo'qmi? Bor. Qayerga borsangiz, birinchi bo'lib. Birinchi borsam otim nima edi? Bo'ldi, boriya baraka dedi, bo'ldi. Otimni ham bilmaydi ko'pchilik. Mashinada o'sha o'rganib ketasan, o'sha ko'chada yurganda ham bar o'rganib ketadi, odam o'rganib ketadi. Bozorda savdolashish qanaqa? Endi bozorga borgandan keyin savdolash kerak-da. Mirshakar, chunki ota bobomiz savdolashganku, onang bozor, otang bozor deydi, shuning uchun bozorga bor. Men bilan ko'p savdolashmasligi mumkin odamlar. To'g'ri. Elyor bilan, lekin siz bilan savdolashgisi kelib ham savdolashish mumkin. Keladi, keladi. Yo'q, haqiqatan ham bizning o'zbek xalqimiz juda bir san'atsevar xalq. Qayerga borsa, inson qanaqa bo'lsa,
xuddi shunaqa qabul qilar ekanda, masalan men ko'proq o'zimni jaydari bo'lgani uchun qo'pimdek qo'pol qo'yotganda jaydari odamlar ko'p yaxshi ko'radi deb o'ylayman. G'ayrat deb tashab qoladiganlar bo'ladi. Ha, garik deydiganlar. Garik. Ayniqsa, ya'ni masalan garikni ko'p Jahongir Poziljonov bilan Rossiyaga yoki Koreyaga etbet konsertga borganimizda birinchi chetdagilar garik so'rashadi. Garik qalaqa bo'lyapti deydi. Endi o'zimni ham qilgim keladi mana shu gariklarni, bu prosta endi go'sham o'tyapti-ku. Ertaga garikni ham yo'q. Dilshod Mirzamurodovdan ko'ra garikni ko'proq tanishadi. Mamchi Mishan ko'proq tanishdi. Misha bilmayman otmen. Misha Lag'mon otmen ko'proq tanish. Yana bilmadim endi. Tomoshabinlar biladi-ku, biz o'zimizga ishni delmaymiz-ku. Men ham singa o'shaga bir burchakka o'tiradigan odam bo'lsa. Nima qilasan? Men garlasam nima qilasan? Bekor o'zing cho'g'di ko'vlading deydi-ku. Lekin zo'r boshlovchi ekan. Kelganda bir to'xtamayapti-da mana. To'xtamayapti. Bo'lar ekan. Burchakkaga mayli men savol bersam. Hozir ozgina bor hali. Yo'q, to'xta. Birinchi haqiqatan hayotiga jo'nat. Hayotdan tasdiqlasa, keyin biz mana Mirshakar keladi. Mirshakar bersa men javob beraman. To'xtang. Qulog'imga aytingchi. Dilshod aka. To'xta, hozir savolingizni eshitdim. Yo'q, aytaman, men eshitmay tururim, o'zbekcha. Xo'sh. Tekin sanakka keskir kelgansiz. Bilardim shu savolni berishni. Dilshod aka, men so'ramagan bo'lardim, lekin javobgarlik o'zingiz bo'yningizda, so'rang. San'at institutini bitirgansiz? Albatta. San'at institutini, san'at oliygohini ko'plar so'rashadi-da, mana qirsiz qayerdan lip deb san'at kelib qoldingiz. Keling, bitta savol bor. Yo'q, shunaqa tuyuladi, lekin uni orqasida mehnat bor-ku. San'at bilim yurtini tugatganman. Biz paytimda 3 yil ishchi bo'lardi. Menimcha siz rostdan tugatib ketdingiz shu institutni. Sizdan keyin yo'q institut menimcha. Yo'q, ha, nom o'zgardi. Biri to'liq o'zgarib ketgansiz. San'at bilim yurti bo'lardi. Hozir san'at kollejlari, san'at bilim yurti bizda stipendiya beradi. Sirdaryodagi Guliston shahridagi san'at bilim yurtini tugatganman. Ommaviy bayramlar restorasini. Keyin ukam yozib ol. San'at oliygohini drama kino aktyorlik bo'limi Turg'un Aziz kursida 4 yil bakalavrda o'qiganman. Undan keyin drama kinoda magistraturada o'qiganman keyin. Ey gap so'z. Uf, shuka jonim 6-9 yil o'qigan ekanman. Agar kam bo'lsa ayt yana. Guldiroq narsa qilmasa kerak. Gaplashaveramiz deydi-ku. Endi qarang, shu uni olish shogird ham bo'lganman. Yo, Dilshod aka, yetmagan. Tastatdan kalonga ko'tarib. Dilshod aka, yomon pay anu bo'la. Yo, qop ketyapti. Bu bola bo'ldi, ishga olamiz deb qo'y, iltimos. Yo'q hali. Olardi, bo'ldi, ishga olamiz. Hali qiziqtirgan narsa qop ketyapti. Mana shu 3 yil o'qidingiz. Ha. O'qigansiz. Mana hozir Mirshaka deganini qarang, mana yoshlik quvnab yuribdi. Lekin sizni bilsa yoshingiz o'tgandan keyin ko'rdingiz-da. Zato ko'rdingmi, ukajonim? Yaxshi qop ketyapti-da. To'g'rimi? A, ko'rmasdan o'tkazayotganlar bor. To'g'ri. Endi ukam Murod Rajabovga, ustozimizga ham 45 yoshlarida omad kelgan. Omad kimgadir 30 da keladi, kimgadir 20 da keladi, kim senga o'xshab mana ekranga. A, bizni paytimizda televizorga chiqish juda qiyin edi ukam. Na igrisdan deyishardi. Na igris o'zining o'z ma'nosi va boshqa narsa. Lekin sizga shunaqa deyishardi. Menga shunaqa deyishardi. Na igris man har bir rolimni oldin o'zim perejevat qilaman, ichimdan o'tkazaman, keyin o'ynayman. Men obrazga kirmasam o'ynamayman. Yana qo'shiqlar kiradi. Olma shu bolani, iltimos. Hozir olindingdi. Yo, bo'ldi shu. Dilshodaga shu vaqtli ichida san'atni tark etish fikrlari bo'lmagan? Yo'q. Ukajonim qanaqa kurashgansiz? Olg'a bosganmi? Bosgansiz. Yaqin og'aynlarim hammasi restor bo'lgan. Yaqin og'aynlarim olishmagan bo'lgan. Masalan, Farruh Abdurasikov. Ha, mana Farruh. Uyam kino rejissor. Erkak kishi. Oila boqish kerak, tirikchilik degandek. Yo, oldin omad kutib yuravermaysiz. Institutni bitirdim, magistraturani bitirgandan keyin studiya ochganman. Qarasam, meni kinoga olishmayapti-ku. Endi o'zim kino olaman. Qayiq dengizga bormasa dedim. Dengiz qayiqqa keladim-da, o'zim kino studiya ochdim. Mana shu Jahongir Poziljonov, Jog'lon Shodmonov, Farruh kinolari bir 100 ga yaqin kino o'zim studiyamdan chiqqan. Demak, Ahad Qayum bu yo'lni o'zi o'ylab topmagan. Ahad Qayum. Mayli, zo'r bola. Nima qilaydi-ku? Mas studiyada Amerikadan texnika olib kelib ta'minlardim. Montaj, kino, kameralar, u payt Toshkentda kamida studiyalarda texnika berilgan. O'sha paytda o'zim masalan texnika berib, o'zim rolini esam bo'lardi-ku, Ahad Qayumga o'xshab. Yo'q, unaqa qilmadim. Nimaga? Chunki men joyimni topishim kerak edi buning uchun. Kichkina, juda ham kichkina epizoddan boshlaganman. Jonon Shodmonovning zamonaviy sochilar kinosida oynada joyim bor. Atpatim bilan qamatvaraman degan joyim bordi. O'sha joydan boshlaganman kinoni. Shuni aytsam, kichkina, sekin-sekin kattalashtirganman. U o'zimni o'zim ro'p tutib
katta rol o'ynasam menga o'tirmasa, fu, mana uni qara deysan, u bor shunaqa aktyorlar masalan, to'g'rimi? Shunchaki mashhurlikka harakat qilish shunga olib kelishi mumkin albatta. Yo, mana bor-u, o'ziga pul tikyapti. O'zi joy emas-da uni. Men ularga baho bera olmayman. Ular qo'lingizga olmang, boshqalar haqida gapiring. Yo, senga tegishli emas. Aniq shu bolaga tegishli. Mana ana televideniye, deshtaga. Qanaqa qilib boshlovchilikka aralashib qoldingiz? Men boshlovchi emasman. Shunaqa dedingiz boya ham ko'rsatuvdan oldin. Men aktyorman o'rtoqlar. Men drama kino aktyorman. Boshlovchi rolini o'ynayapsiz. Boshlovchi rolman. Bizda endi boshlovchi bo'lib assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar deyman. Biz endi shoumenlik qilishimiz mumkin misol. To'g'ri. San'at oliygohini bitirganman, lekin o'zim bilaman tipajim unaqa. Dramatni ko'rsatuvlarga tortmasligini ham bilaman. Mirshakar odam o'ziga o'zi baho berishni sal bilish kerak-ku. Hozir men tasavvur qiling. Bu kunni olib borsam, assalomu alaykum bilan, assalomu alaykum hurmatli do'st. Hamma kulib oladi-yu. Keling, aloqani qo'ydingiz, aloqani qo'ydingiz. Yo, dushta keling sinab ko'ramiz. Mana bitta yangilik, 3-chi WhatsApp haqida. O'qib beringchi. WhatsApp 30 milliondan ortiq foydalanuvchisini yo'qotdi, qarochi aytadi. Yo, bizda albatta teleinternet ham bor, lekin oldin casting bo'lish kerak edi buning uchun. Shuning uchun bitta narsada, Mirshakar, hamma o'zini shuni qilsin. To'g'risi. Menga ko'pchilik gapiradi, bir qilib aytdi. Endi baribir xalq gapiradi-yu, baribir ana uni og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Nimaga siz bachkanlashib ketasiz deydi-ma? O'sha so'zni prosta tushunmayman-da, tushunyapsizmi? Haqiqatan nima degani bachkanalik? Bachkana so'zi o'zi nima degani o'zi? Mana har xil janrlar bor, to'g'rimi? Mr. Bean'ni ko'rgansiz. Bunda olib qarasa, agar bizda bo'lganda uni ham bachkana deyishadi. Lekin dunyo tan olgan san'at-u. Shuning uchun biz ham bo'pti bachkana emas. Yo'q, unaqa emas mana. Jim Carrey bor. Misol dunyo tan olgan aktyor. Uni ham qiliqlari u addush yuragidan o'ynaydi rollarni. Haqiqatan yarashib turadigandir. Yo, chunki u unga masalan motor degan paytda u yuragi ishlaydi, o'sha obrazda bo'ladi, tushunyapsizmi? Siz uchun Jim Carrey yoki Roy Atkinson, Mr. Bean qaysi biri? Menga Jim Carrey ko'proq yoqadi. Jim Carrey ko'proq yoqadi. Jim Carrey ko'proq. Bitta savolda boy bachkanalik deganlar uchun Dilshodaga bilasizmi sizdan muxlislar yoki xalqimiz nimani kutadi? Aynan drama kino bo'limini tugatgan ekansiz, dramatik aktyorsiz. Yo'q, dramatik masalan tushundimmi-ku jonim? Bildingiz-a? Siz endi dilshodga oxirigacha aytyapsiz. Xarashu aytdim. Xo'p, uchun sizni melodrama janridagi kinolarda yoki dramatik rollarda ko'rmaymiz. Yo'q, bitta narsada Elyorjon, uka jonim, mana dramatik kino bu fakultet aktyor qilib tayyorlaydi seni. Sen xohla komediya janriga ket, xohla drama har xil janr bor-ku, tushunyapsizmi? Ama shu o'qigan paytimda birinchi kursdan domlalar o'sha ajratib qo'yadi. Senga o'sha mundoq yuzingga qaraydi, tak. Bitta narsa ko'rsatgandan keyin, tak, sani yo'ling manba ekan deydi. O'sha yo'ldan ketishga to'g'ri keladi, chunki u o'zimga qabul qilgan yo'l bo'lgan uchun komediya yo'lini tanlaganman. Dramaturg bitirgan degani hammasi oh degani emas. Misol, men Alisher Uzoqovni juda hurmat qilaman, kursdoshim. Lekin juda kuchli aktyor. Tan olish kerak-da. Zo'rdi, zo'r deydi bari, tan olish kerak. Hozir xalq haqida gapirdingiz, xalq fikri haqida. Bizda tasodifan xalq fikri degan sahifamiz ham bor. Ha, shunaqa. Siz haqingizda xalq fikrini yig'ib kelgan bizning ishtirokchimiz, sahifa muallifi Javohir Zokirov, boshqa Javohir Zokirov. Boshqa. Men uni tushundim men. Demak, marhamat, xalq fikri Javohir Zokirov bilan. Menimcha to'shib toshbaron bo'lsam kerak hozir. Yo'q, bekorni qilyapsiz. Juda ham yaxshi fikrlar aytilgan ekan. Ha, bildim, men tushundim. Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Dilshod aka, assalomu alaykum. Qandaysiz? Bu xalq fikri sahifasi. Hozir odamlar siz haqingizda qanday fikrdaligini bilib olamiz. Bo'lmasam biz boshladik. Как ты думаешь, кто такой Дилшот Мирзамуродов? Спортсмен? Каким видом спорта он занимается, как ты думаешь? Я полагаю, в Узбекистане. А бу хайрдан тариды мана? Это боец, который проявился на мировой арене. Спасибо, братан. Откуда ты все это знаешь? Да я просто полагаю. Актер? Молодой одан. Певец. Какие песни вам больше нравятся Дилшода Мирзамуродова? Ой, я так точно вам не отвечу. Скажите, братан. На национальном языке. Как актер я его не знаю. Я не знаю, может певец какой-нибудь. Это хам актер. Комедийный роль Ладони. Хам, если мы говорим, Джайдар Одамда на своре. Или с Виталий Хагамсы. Джайдар. Эй, Одамда. Эй, Калака Джайдар. 25-та. Бу халк шкры. 25-та, Марамча. Торзин Эцам, Танамина. Певец, наверное. Какие песни вам нравятся? Шо адам? Малик Курилиган адам. Знаешь, шо адам, бары? Нечестный, Фарок! Канадолет! Канадолет! Не знаю, певец. Фабрахимден, чекмей старуза! Какие песни вам нравятся Дилшода Мирзамуродова? Читыгул. Я не знаю его песни, честно. Да. Там про Мадину.
Про кого? Про Мадину. Мадина, Мадина. Как? Ну что-то типа такого. Это на самом деле. О, здорово. Но он взрослее, чем я думал. Да, знаю. Комик вроде. А, Тохтань, спортчимики. Йо, актер. По внешности, как вы думаете, кто он? В смысле? Мужчина кто? Вы угадали. Йо, тебе море мало. Он красивый, на миллионера похож. Опа, номер номер. Опа, номер номер. У каждого человека есть минус. Как вы думаете, какие у него минусы? Ну, у любого человека есть минус. Это нарциссизм. Нечестен кетер. Руслан Малакаевнан тани. Сәл сәл ошырғалады ла, бір-бірді. Қайсы маңады? Сәл бачкені ладым. Бачкені. Біз әбейді, дәд. Мәлімді қызықшының көп ошырғы орысы әлі керейді бойды. Әм болды. Әлімді болесіз, Қайрат яқшы актер мұ, яки Дилшат Мырза Мұрад? Бұл мән танымастан Yaxshi aktyor. Ikkalasini taqsilana qila olmayman lekin. Menimcha Dilshod Mirzamurodov bo'lsa kerak. G'ayrati nimasi yomon? G'ayrati bilmadim. Ikkalasi bittadan lekin g'ayratimizda qaysi obrazda o'ynagan? G'ayrati tanimadim. Dilshod Mirzamurodov. Xalq fikri sahifasi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Jo'xir Zokirov. Men buni tanib olaman. MTV show. Hammaga rahmat. Lekin gap yo'q zo'r sahifa qizlar. Yangilik bo'lmagan bunaqa hech qachon sahifa. Haqiqatan ham yorvorlang. Lekin bitta narsa, chestni bo'lish uchun Ruslan meni tanimasligini bilasizlar Kumursh aka. Yo, biz bilib turib ataylab qilmadik. Biz inobatga olamiz, sizlarni ham biz o'zimiz kanalga chaqirib. Umman sizni hech kim tanimaydiganlar bilan aytardim, Kumursh aka tanisa bo'lsa, shoshda deb turadigan. Shoshda? Kto-kto deb turadigan. Voy! Larisa Ivanovna meni qayerdan taniydi? Tanir ekan. Stepan Stepanovich, Ivan Ivanovich meni qayerdan taniydi? Dilshod aka, Dilshod aka 50 ta odamdan rus tilida intervyu tayyorladik. Bilmaganlari faqat shular. Sizlar bilmaganlarni qo'ydilaringiz. Qolgan hammasi tanidi. Shuning uchun otdi shadik. Shunisiga ham shukr. Sal bo'lsa ham tanidi ukajon. Tanidi. To'g'rimi? Sal bo'lsa ham ana u ko'rdi. Tanimasa ham nima dedan u ikkita qiz? On krasiv. On krasiv dedi-ku. Lekin shu opalar. Opalar. Shular meni ko'nglimni ko'tardi. San'atga o'zimizni xapsalan pir bo'ldi. Yo, yo, yo. Xapsalarni pir qilish kerak emas. Ya, xalq fikrini har doim inobatga olish kerak. Mirsha aka, siz ham masalan uyda men ko'chada yursam, hamma jiddiysiz deydi men ko'pchilik ko'rib. Endi ko'chada masxaroz emasmiz, to'g'rimi? Sahna boshqa narsa, hayot boshqa narsa. O'shaning uchun bilmayman, sahnada ko'pchilik baribir hech kimga har doim hammaga bir xil yoqmaysiz-ku. Eng menga g'alati tuyulgani xuddi shunaqa siz aytganday, aptekaga kiraman, dori olishim kerak. Bir paket dori yig'dimda. Zo'r gap kelib qoldi, aytib beraman keyin, aytinglar. Hayotda juda ham jiddiy ekansiz. Qachon aptekaga kulib kiradi odam? Eng savdolashmaydigan joy apteka deb. Kirib, Dimitrovingiz bormi? Bor. Qanchasi 1.5 700 ga bera olasiz? Yo'qmisiz? Eng apteka yana apteka zdach hech qachon qaytarmaydi. Yo vlajni salfetka beradi, yo titramon beradi. Yo'q, titramon. Hech qachon masalan 100-200 kamdan kam qaytim qaytaradi, ukajon, to'g'rimi? Je bo'lmasa skarbinka bor. Mayli, lekin endi xalq fikrini boya non krasivoy. Boya gapga aytaman, rahmat Mirsha aka, shu gap meni ushlab turibdi ko'rsatuvda hozir. Boya gapga aytaman. Aptekaga kirsangizmi? To'yga bordim, xalq xizmatida yuramiz, endi bari tirikchilik. Odam haqiqatan ham fanatim ekanda, fanatim ekan. Aka dedi, shu to'yxonaga bordim. O'rtaga ham bordim. Qiziqchi ham bordim. Qiziqchi ham azoxon ekan. Boylan to'yga bordim, men xullas. Hech narsa qilmang, bitta bering bo'ldi, ketavering deydi. Yaxshi pulga gaplashganman, men endi 2 soat xizmat qilishim kerak. Endi oldin turib gaplashib kulturib, u odam shunaqa mazza qilyapti. U odam mazza qilganini ko'rib, odam kirmadi to'yxonaga. To'yxona tashqarisida stol bo'lardi, o'sha yerda 1 soat o'tirdim. Rasa xaxillashdi. Xizmat o'sha yerda bo'ldi. Xizmat o'sha yerda 2 ta. Uzoqdan kelgan mo'ysafda o'tiribdi, ikkinchisi profsoyuzda selsovet odam ekan, 3-chi stol egasi. Selsovet odam o'tiribdi. Ular kulgan yo'q. Selsovet odami qaroroq bo'lsa kerak. Qaroroq do'p. Endi selsovet o'zi ham yo'q-da. Orqadagi o'xshaydigan bo'ladi sochimni tarab. Lekin ular kulmadi. Ana odam lekin haqiqatan ham addushi mazza qildi. Keyin yana bitta narsa, bular tanimadi haqiqatan ham. Mana masalan rus aktyorlarini tanimas. Bu ularning aybi emas-ku. Hech kimning aybi yo'q. Ular meni tanimasligi bu mening aybim. Demak, men rus auditoriyaga kirib bormaganman. Uning uchun sochimni senga qarab tarashim kerak edi ukam. Shuni ham "Здравствуйте, дорогие дамы и господа" deyishim kerak edi. Boriga barakada rus ishtirokchilar kelganda. Ular ham tanimagan hech qachon. Ha, ular ham tanishmagan. Yo'q, opalar ham tanimagan. Hech qachon. Shunchaki ne lampochka. Juda qiyin bo'lardi rus ishtirokchi kelgan paytlar, juda qiyin bo'lardi.
Ayrıca ben Ruski zaman maktabda okuyamam ki. Cüde bir... İnstitut 950 Rus tülü de. Rus tülü de bakan, ama neredeyse Rus tülü de bakan. Çünkü cüde... Toktamur'a da gelmeden sen sol, ben sol bulardık da. Ustayım cüde yarı var alayı Rus tülünü. Hakikaten. Diplomış ki geldi. Hakikaten. Şunun için Uzbeyle kese kinal kolar değil. Ya, Uzbek tülü bu kızı kim mutsak aslan? Sırdanya'dan bu kızı kandı yapılacağımız bu adamı. Ne mesaj mı? Yani bak o kak rastlığa var. Macbur Uzbek'i yapardım da. YouTube'da ya elementar kaçtır videolarınızı koysayız. Yok ki kinola çıkan diyeyim korsan. Trendke çıkmayı tıkladı bırakın YouTube'da. Rus'ta yazardı. Kıtati ya. Kıtati diye yazmadı. Trendke çıkmayı tıkladı. Rusya'nın trendke çıkmayı tıkladı. Bütün esenge korgen. Esenge korgen de trendke çıkmayı tıkladı mesela. O şey böyle yazardı Rus'ta. Kıtati ço diyorlar şimdi mayim trend dedi. Yazardı. Burası yazamın gibi. Trikçilik bratan. Ço diyorlar trikçilik. Ya bu hazır ki şuna. Test test trendlige çıkıp dursa Rusliyem. Aa это же вон тот. Да. Вон тот. Это же парень же. Да, да, я его знаю. Сейчас он сделает дейді. И ману ikide kız çıkıp он красивый деп yazıp кетеді болды. Ya hakikaten. Kino dürüstlükке. Kino. Kaçan sizni yangi kinoda, qaysi kinoda ko'ramiz? Kaçan kimlidir yangi kinoda ko'ramiz degan masala ham bor hali. O'zi kaçan kino ko'ramiz degan gap bor. Endi bilmayman kinoga. Menimcha biz tushmasak kerak kinoga bu yoqqa endi chunki faqat haqiqiy aktyorlar o'ynasa kerak deb o'ylayman. Ha, 950 institutda o'qigan bo'lish shart emas. Yo'q. Mahorat bizlarda unaqa zo'r emas-ku. O'shaning uchun menimcha kinoda biz o'zimizni ko'rmasak kerak. Chunki sohani professionallarga topshiring. Savol Mirshak akaga. Bu ciddi gapirayotganim yo hazilga otdim. O'zlaridan so'rash kerak menimcha. Qanaqa os? Yoki tushunish kerak. Yo'qchi primoy savol bera olmaydilar, sekretarmilar. Sekret 2 marta to'g'ri savol berib qo'ydi. Tomoshabinlarning fikri ikki xil bo'lib qoladi-da, bu haqiqatmi yoki ukam kim qanday tushunsa? Niyat yaxshi qilish kerak, niyat. To'g'ri, to'g'ri gapirasan, jiya. Sen ko'proq yaxshiroq qil, hali keraksiz. Niyat yaxshi qilish kerak. Keling, tez qilamiz siz bilan, Dilshodga. Qimaylik shu ishni. Yo'q, biz Dilshod Mirzamurodovni qanchalik serqirra ijodkor ekanligini ko'rsatishga harakat qilamiz. Mirshak akaga. Labay. Yordam beringmi? Yo'q, shart emas. Kelib o'tirsangiz bo'ladi bemalol. Shu bola kelmasin, iltimos. Mazza qilib ko'raylik. Dilshod akam yangi obrazlarda. Demak, hozir Dilshod Mirzamurodov hamda Snapchat birgalikda yangi obrazlarni tomosha qilamiz. Qaysi mavzuda nima deyish kerakligini o'zingiz hal qilasiz. Bo'ldi, Mamlu. Marhamat. Buni sizga men tanlamadim. Bizga kimlar? Voo! Mana boshqa gap bo'lyapti. Nashalnika. Ha, haqiqatan nashal. O'tada o'tirganing balla bilan shuna kili turtasi. Ey gabi olay ki. Lekin yarashar ekan haqiqatda. Menga tepakanlik yarashar ekan. Yarashar ekan. Yarashar ekan. Men shuni aytsam ko'nglingizga olasizmi deb turdim, lekin. Yo'q, yo'q, menga bundan battar gaplar bo'lgan, hech aytib olmayman. Men ko'targanman. Bundan battar gaplar. Qoshni inobatga olmaganda, lekin menga. Ya, nimaga qoshni inobatga olmaganda? Qoshiq, qoshni ko'pi bo'lmaydi. Telefonga olib butunlay gapirganingizda. Ani, rostdan Alisher Uzoqov. Olaymi? Oling. Yo'q, qo'ying. Alisher Uzoqov qilyapti mana. Boya yo'qlovdi, mana o'zi qilyapti. Mana sizga obraz. Mana undan nafas olamiz. Tayyormi? Ha, o'sha obrazda gapirasiz, boyagi obrazda. Buni chiqarmayman. Nafas oling oldin, chuqur. Ana endi sharni olib gapirsangiz bo'ladi. Qayerda edingiz? Qachon? Kecha. Kutubxonada edim. Ey, nimaga ovozimni qo'yib qoldim mana? Ey, ichida nima bormi? Geli gazi. Hurmatli tomoshabinlar, meni konkretni bular yo'q qilmoqchi ekan. Boya ana chiqib meni moralni yezishdi rolikda va menga hozir qandaydir gazlar berib onasi agar meni ko'rib turgan bo'lsak, mana shu bular meni bir narsa qilishmoqchi. Agar agar gazdan keyin nimadir bo'lsa, meni kutma. Yo, agar kenayim ko'rib turgan bo'lsalar, boyagi qizlar nomerini so'raganingizni ham ko'rdilar. Men xotimdan qo'rqmayman. Просто u ham mendan qo'rqmaydi. Haqiqatan ham zo'r ekan lekin. Gaz. Mana qo'yib yuboraymi? Qo'yib yuboring. Gap yo'q lekin yigitlar. Elyorning orzularidek uchib ketdi. Va shalabdi yiqildi. Va shalabdi quladi. Zaten tez qaytdi. Hurmat yetdi o'shabilar hozirgi shar Elyor orzularida tepaga ko'tarildi, mag'rurlanib, lekin tepada hech narsa yo'qligini ko'rib, shalap deb yiqildi. Siz qaysi oliyotni tamomlagansiz? Men dasturchiman, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti. Baribir kun kelib joyingizni topasizmi? Bizga dasturchilar yetishmayapti. Hammasi shunga qarab boryapti. Baribir shunga boryapti. Endi tug'ma talantlar ham bor-da.
Mana qana azam salat o'g'li o'qimagan misol. Hamza Umarov, lekin ular turib palada o'qigan, tushunyapsizmi? O'sha paytda ustoz ko'rishgan. Ustoz ko'rishgan, turib palada bo'lganda, hozir endi o'zini ko'rsatchiqar ekan, lekin baribir ham xalq uni qabul qilish kerak-da. Xalq ana uki emas, xalq hozir meni tanimadi-yu. To'g'rimi? O'shunaqa munosabatda bo'lish kerak emas xalq. Demak, Dilshod aka, aynan mana shu aytgan gapingizga qo'shilgan holda hozir ham yana bizni ko'rib turgan inson, chunki Dilshod Mirzamurodov deb e'lon qilgandan keyin hech kim yomon kayfiyatda ko'rmaydi, ko'rsatdi uni. Albatta, ko'rgan odam birinchi mana shuni tanigan odam bitta qarab birinchi kuladi, keyin o'ylaydi. Keyin ko'rishadi. Keyin ko'rishadi. Shunda ko'radi-da, mana bunaqa bo'ladi-da uni. Yaxshida albatta. Sinfdoshini ko'rgandek. Og'aynisini, yaqinini ko'rgandek bo'ladi. Ana endi siz bilan hozir kichkinagina improvizatsion konkursda ishtirok etamiz. Sizni studiyamiz markaziga taklif etamiz. Aziz MTV show muxlislari, teletomoshabinlar, bizda hozir 3 so'z degan o'yin. Juda ham oson, juda ham oson. Bitta qiyin tomoni bor. Hozir tushuntiraman uni ham. Kartochkalar bor bu yerda, mana qizil rangdagi. Bit navbati bilan kartochka olamiz. Birinchi bo'lib Elyor kartochka olib, latinchada yozilgan o'qish bilasiz. Albatta. O'qib berasiz. 3 nimadir ayting degan formulirovkada bor hammasi. Tushundim. 3 siz hech qachon kiymaydigan kiyimni ayting, misol uchun. Siz javob berishingizga 5 soniya vaqt beriladi. Bo'lmasa to'kuradi. Ux. Bildingiz. Boshqa bo'ladi bilmasa, yoki mamlaqa bo'ladi. Oy. Endi kim javob bera olmasligiga qarab, kimdan boshlaymiz? Dilshod aka boshlayveramizmi? Marhamat. Dilshod aka yoshingiz katta, o'zi o'qib beraversinmi yoki? Otaxonimizni boshlaymiz, olib ketamizmi? Marhamat. Otaxon boshlaying. 1-2-3 mi? Vaqt ketdi, to'g'rimi? 3 sizga yoqmaydigan san'atkorni ayting. 1-2-3 Lola Ahmedova, Shahlo Ahmedova, vaqt ketdi. Etdi mi? Vaqtiga 5 soniya. Etdi mi? Rayhonni yoqtirmaysanmi? Rayhonni? Stuy oziga kelib. Rayhonni bo'laman deysan. Voy! Voy, Lola Ahmedovaga chidadim. Yana kim dedi? Ishonmadim. Mana kim deding? Shahlo Ahmedov. Shahlo Ahmedovaga chidadim. Opa singil ikkalasini bitta qilib. Eh, ana. Mayli, qaranglar, haqiqat. Javob qabul, lekin bunaqa didsizlik uchun sizga jazo bo'lishi kerak. Nimaga rost? Chunki bu odamlarga Rayhon muxlislar toshbaron qiladi. Umid qilamiz. Shunda chiroyli qizlarimizni, san'atkorlarimizni kelib qoladi. Yo, ayting chimasa, mani yomon ko'rishingda, bitta erkakda, Farrux rejissorda aytaman. Juda yomon ko'raman xolagan paytda. Bitta erkakni aytmadi, siz hamma qizlarni yomon ko'rar ekan. Xo'p, men bunga shubham yo'q deyapman. Yo'q, men sizga tushmaydi. Marhamat. Bitta hayajonda juda ham Bir tinga qimmat kiydi. 3 1 2 Anjoli mehmon o'zimiz kinolaydi, o'laman. Zamonaviy sovchilar, yana bitta zamonaviy sovchilar. O'zimiz kinolar hamma. Mayli. Zamonaviy sovchilar 2 bormi? 4 bor. Bo'ldi. To'g'ri bo'lmasa marhamat. Mantaylab sekin. Arra-karra-darra, hakkala dukkala chokkala. Yana bir marta Rayhonni sen qara. 3 telefonga javob bermaslikka sabab. 1 2 Telefon o'chib qolgan. 3 4 5 O'yinga kerak edi. Birsa kerak, yomon berotdi. Ya, aytgancha tabriklaymiz birinchi ish kuningiz bilan. Rahmat. Birinchi ish kunimi? Xo'p, bu oxirgi ish kuningiz bo'ladi. Siz bugundan keyin bo'ldi, rahmat. Oqshom ertaklarga ko'rsatib bormi shunday qo'yotsiz? Unga hali yosh. Unga ham mana boshlovchiga emas, yonida qo'g'irchoq o'ynatib turardi-yu. O'shanga ham bugun qo'g'irchoqni olib beradigan odamga ko'rsatdim. Mehmoni kim? Hozir quyonchan navbati. Buni pastdan keladi, stol tagida o'tiradi. Buni gapirmaydi o'zi. Hurmatli rejissyorlar, bugun Qahramoni kim? O'zi ham gapirmaydi, nima kelib? Yo. Buni xizmat vazifasi ko'rinmaslik. Shuning ham kam joyingiz. Dishodaga tayyormisiz? Stol belor ko'rinib qoldi. Toshkentga ham tayyor bo'lganmi? Qizlar bilan tanish uchun jumla tushdi. 3 1 Xormanglar 2 Qizlar Toshkentga boramiz. A siz yodiga qizlik aytasiz. Qaysi? Nima? Nima senga? Sen mendan so'ramading-ku. Qayerdagi qizlar? Balkim yilini ham so'rasiz. Qanaq qilib qizlar bilan xormanglar deb tanishdim. Xormanglar. Bugunlar mana shuni ko'raman. Bugunlar ko'raman. Men hech qachon borib qizlarga ayta olmayman. Yaxshi qiz kechirasiz. Soatingiz necha bo'ldi desam, shunda men qarab kulib yuboradi. Yo. Ekansiz xormanglar. Chunki ba'zi o'zi kulgili, Dilshod aka. Ha, boshqadan kulgili demoqchisiz-a? Marhamat. Mayli, uka jonim. Ha, aka. Tak. Paxta qo'yish mumkin bo'lgan jumla. Vo.
Akajon sizga hurmatim cheksiz. Rossiyam sizni yaxshi ko'raman, siz bittasiz. Mana, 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 mana haqiqat, mana. Mana nima deb bu bola endi ochilyapti? Mana, ana endi ochilyapti. Mana endi konkretni qo'g'irchoqda o'ynatasan, bo'ldi. Konkretni bo'ldi ukam. Hurmatli ishtirokchilar, Milliy telekanal xodimlari, shu bolaga oqshom ertaklardagi qo'g'irchoqni o'rni beringlar. Qiz bola bilan yarash uchun jumla. 1. Meni kechir. 2. O'ylagar aldaganim yo'q. Nima ishonmaysan? Nima ishon? Mana ishonmasang. Bu realni narsa bu. Realni gap, to'g'rimi? Gap siz uchun. Yo, men ishondim hozir. Men ishondim. Masalan, Mirshaka siz ham urushib qolsangiz kelin bilanmi yoki o'rtoqlaringiz bilanmi? Kelin bilan deng bo'ldi. Yo, bo'ldi. Kelin bilan. Endi baribir bilaman sizning kimligingizni. Endi aytasizlar, urushib qolsangiz bo'ladi. Nima menga ishonmaysanmi? Nima deganing bu? Yo, ayollarga rost gapirsang ishonmaydi, aldasang ishonadi. Yo, men hech qachon aldamayman. Men hech qachon aldamayman. Har doim to'g'risini aytganman. Xotindan yomon qo'rqadigan erkakning endi mana. Bizning navbatimiz keldi. Tak. Filmdan jumla. 3 ta. 1. Boyota! Ey boyota! Boyota! Bo'lma, ay bo'lma. Xabo'lma ukajonim. Miyam kelmadi. Bitta boyota kam. Sen bizga ham fikrdan qaydi. Qo'g'irchoq qo'yib Xabo'lma, sen hali barbar bo'lsang, itsam emasmidi bitta. Ancha o'qishing kerak ekan, bor. Barbar qolat. Qani. Raqibingizning kamchiligi. Kamchiligi 3 ta. 1. Meni ko'rmasligi. 2. Meni yaxshi fazilatimni ko'ra olmasligi. Va meni hurmat qilmasligi. Ey, siz yaxshi ko'ramandim. Ya, bu boyaga paxta qo'yishga bu. Bu boyaga paxta qo'yish kamchiliklari dedik. Xo'p. Marhamat. Yana bir. Bu karteng 36 ta. 36 ta ekan. Unday qilma. Ya, biz shunchaki pultda batareyka tugaguncha o'ynaymiz. Soliq turini. O, o'zingiz boshqatdan dedingiz ukam. Nima degan? 3 ta soliq turi. Soliq, nalog turi. 1, svet. 2, 3. Mashinani narxini. Bo'ldi, bo'ldi. Mana to'xtanglar, nimasi bo'ldi? Bular hammasi jarima, birortasi soliq emas. Voy. Bular holaganlarchi bo'lsa yozdilar. Soliq, yer soliq. Bu yo yomonroqdi. Mirshakaga balalashtiraveramiz. Qayerda tugatgandingiz? Dastlash bo'lsa. Soliq. A, soliqchini oldi ham shunaqa deysanmi? Ye. Sizga yoqmaydigan narsa soliq bo'laveradi. Mandir sotgan, mandir sotgan. Oxirgi karta. Oxirgisi? Siz hech qachon kirmagan bino. 3 ta. 3 ta. 1 hokimiyat, 2 raygaz, 3 elektrosega. Tushungan bo'lsangiz kerak, ataylab Elyorbekni sinab ko'rish uchun o'ylab topilgan konkurs edi mana. Bugun o'zi faqat Elyorbekni sinash shartlari. Hammasi o'shanga mo'ljallangan konkursda edi. Yechib olsa kerak, iltimos. Demak, Dilshod aka, labay. Sizga avvalambor tashrifingiz uchun katta rahmat. Elyor, odamni olasiz ichida bo'ladi. Siz bilan boshqa ko'rishmaymizga umiddaman. Ideya yaxshi qiling. Yo, aka jonim, omad tilayman. Rahmat, boringiz shukr. Eng keraklisi motoring bola. Bir jaydari bola ekan. O'zi sochi tepaga qaraganda jastinni dedim, yo. Jaydari bola. Sochi mirsak kerakanga o'xshagan bola, o'zim sizga o'xshayman. Yo, aka jonim, bir jaydari bola ekan. Omad tilayman mirsak. Alohida gaplashamiz demak. Bugungi dasturimiz mehmoni Dilshod Mirzamurodov hamda oxirgi marta boshlovchi bo'lgan yangi Elyor Ahmedov, Mirsakar Fayzullayev MTV Show salomat bo'ling. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha.